Nimaga birinchi mandan so'rayapsiz? Boshqalardan so'rang. Yo'q, siz misol mana sizga ayol kishiligingiz uchun hurmat qilib qaysi korobkadan boshlaymiz? Ikkinchi. Bundan. Да. Narxi 600 ming so'm. 2 million. Aa, Baban dediyu. Baban. Shoshyapsizmi? Rais uni sevadi, xalq uni sevadi. Всё. 1 million 800. Anora 1 million 800. Anoraga beramizmi? 1 million 801. Mayli, qizlar hurmati bor. 1 million 850. 2 million. Bo'ldi. Xo'p, men olyapman 2 millionni va shu korobkaga. Keling, o'zingiz ko'rib qarab oling. Ming. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Xo'p. Yaxshi, iPhone qoldi.